Assalomu alaykum. Avtoshaharliklar, texnik ishqibozlar, sog'insizlar, sog'omonmisizlar? Xo'p, uzr, bozor juda so'rash olmadim, chunki zaryadim o'chib qoldi. Mashinaga chiqib, zaryadni ozgina oldirib so'rashibman. Xudo xohlaguncha yanvar haftaning yakshanba kuni Namangan mashina bozori o'rtoqlar bozor maza bo'ldi. Mana u Jiguli bozor deylik. Shu Jigulilarda ham endi danaklar o'rtoqlar. Tak, nimalar obzor qildik? 01 bor ekan o'rtada, rodnoy, o'zining kraskasi. Aka, bu gaz ham qo'yilmagan shekil, adashmasam. Вообще maz ekan, qo'yib qolaverasizlar. Bozor zo'r bo'ldi. 07 ni ham ideallari, 04 ni ham 2012 yilgisi ham bor ekan. Nivani вообще qo'yib, Nivani вообще xullas qiziq qolmayapti, hammasini aytib ketibman o'rtada. Ko'ringlar, maza bo'ldi. Agar sizlarda ham shunaqa sotiladigan mashina bo'lsa, tepadagi raqamga murojaat qilinglar. Ko'pchilik sotyapti, ko'pchilik ishini bitiryapti o'rtoqlar. Ancha odam sotdi. O'sha kuni sotganlar bor, ertasi kuni sotganlar ham bor. Koeffitsient yuqori, xudo xolisa chiqarib beramiz YouTube'ga. Shu xizmatimizdan foydalaninglar. Bozor zo'r bo'ldi. O'tkazmasdan podrisa qilib yuboringlar iltimos. O'sha qidirganlarga komment Hamma yo'q gumbalar turamiz xudo xolosa o'rtoqlar. Yangi chiqib qo'yamiz. Xudo xolosa Qo'qonga boramiz menimcha chorshanba kuni. Yo Noringa Qo'qonga borishga rejalashtiryapmiz. Xudo xolosa uyoqlarda ham syomkalar qilib beramiz. Boshlaymiz. Qani bismillahda boshlaymiz o'rtoqlar. Nivani ko'ringlarchi, balonlarni chiqarib, vaqti cho'tki bo'libdi. Aka, yiliga necha ekan endi buni? 85-yil. Ana chiroyli qilib mashinani vidini cho'tkib olib chiqdilar aka. Xudo xolasa nima muammo aka mashinada? Muammosi yo'q aka. Ishga tayyor. To'rtta balon qo'yishdi-ku. To'rtta balon, ha? Bo'ldi. Driftga qatnashganmisizlarmi? Yaxshi. Endi haligi. Gapdi, chiroyli chiqdi o'rtoqlar. Xo'p, mana ular qo'yilganmi aka? Qo'yilgan. Chiroyli bo'lganmi? Yoqib beringchi bitta ko'raylik-chi. Ko'raylik-chi. Nivaga qanaqa tushar ekan? Bitta gelik fari ham bo'lganda zo'r bo'lardi. Mana bo'ldi. Boshqacha rangni yonmaydi-da? Bo'ldi. Favoritniklari yonadi. Favoritniklari yonadi. Mana ochiqmi? Qopqozan. Ko'tar. Baba. Yeva, mana ichlari ham cho'tkini qilib qo'yishibdi. Zapaskasi yo'qmi aka? Yo'q. Hozir razvedkasi bor ekan-a? Razvedkalar ishlaydi-da? Hamma yo'q, ishlaydi-da. 6 motor bo'ladi zavodga aka, gap yo'q. Xudo xolosa mashina shumka bo'lgan eshik aka? Yo'q, shumka bo'lmagan. Lekin bor o'rtoqlar. Niva so'ragan ana shuncha ko'p edi. Sotilib ketmasa, eshiklari ham mana ko'ringlar, eshiklari ham. Yili necha dedingiz? 85. 85 bo'lgan bilan 2015 ko'rsatyapti eshigi. Yaxshi, ko'rdingizmi? Mana shu o'ziniki ekan. Yaxshimisiz aka? Tumsiz tepalari mana chiroyli qilib patlovlar qilingan. Yaxshi, salonlar, polik chexol, orqalar va sidinalar mana. Gazi nechta aka? 90 aka. Temir, temir. Gazga ruxsat bor. Aka, endi bitta ana so'ramaz, kraskasi bor. Kraska polni kraska ekan. Polni kraska bo'lgan-a? Detallar rodnoy, hech qayerda almashmagan mashina. O'chgan uchun polni kraska qilingan. Ha, bir yangicha sal освежить deydik-a, chiroyli qilib qilingan. Lekin mashina yaxshi, bunaqa kaltak. Yo'q, yo'q, yo'q. Bunaqa kaltak. Bu aravasi qana buni? Aravasi qayda? Aravasi uyda, u aravasi. Bor. Bor. Sotiladi, sotilmaydi. Sotiladi, u alohida. Alohida-da, ha? U to'rish, to'rg'ildirakmi arava, ikki to'rg'ildirak. Uzunidan. Uzundan. Qanchadan? A, haligi sahnalar tashlaydigan bo'ladiki, uzunidan, ha? Yaxshi. Nech metr? 3 metr oshib bo'ladi ular? 320 metr shunaqa. Gap yo'q. Qiziqqanlar bo'lsa, aravasimdan ham sotib yuboraman. Prosta aravasiga alohida kelishamiz, deyapsiz-a? Taglarini qo'yib, taglari butun bo'ldi. Taglari butun. Oba, nechta temir bor? 2ta temir bor. Yo, nechtalik? 90 ta. 90 talik. 2029-gacha. 2029-gacha. Ana, Kenwood originalmi shu? Original. Original, ha? Yo, malatmiz. Qo'ldagi Victoria. Taglari yaxshi deyapsiz-a? Xudo xolosa pulini yo'q, bu yoqqa keling, oldidan ko'rsataylik. Pulini yo'liga qilib bersangiz bo'ldi mana. Xudo xolosa agar bozorda sotilmasa, uyda sotib yuborasiz internetda xudo xolosa aka. Nima dedik aka puliga?
4000 kam bor aka yo'lda beramiz. 4000 kam bor, kelishtirib beradilar aslida hozirda. Aka qancha qilyapti bozor? Sir bo'lmasa aytingchi bitta. 3000 ga bermadi. Sotilmayapti 3000. 3000 ga. Endi aka mashinangiz 85. Mashinangiz aka yoqtirganlar bor. 2000 puli bo'lsa, 2500 puli bo'lsa, 2500 bo'lsa qilib beramiz, va? Qolganini varantga ikkoyga qilib beraveramiz. Ikkoyga qilib beraveramiz, yashang. Bo'ldi. Endi aka anoni ham so'rab ketdi. Arabasining dokumenti bormi? Yo'q. Yo'q, ha. Uni necha pul deysiz aka? Arabalarga dokument yo'q. Uni 9 million bo'lsa beraveramiz. 9 million bo'lsa beraveramiz. Olgan pul. Bering telefon raqam. 99lik 398 20 31. 20 31 telefon qo'llasangiz, ismingiz nima edi aka? Abbos aka. Abbos aka deb qo'llasangiz, nimami? Uyxayda sirdan bo'lsa. Jamashid. Jamashid. O'zimizdan ekanlar, bozoringiz bersinlar. Nima aka? Ordalar 91 yil 05. Ha, 5 ni 7 qiling. Assalomu alaykum. Hoji bo'y, yaxshimisiz, tuzimisiz? 91 yil puliga nechta pul beramiz? 25 million. Kami bor. Ha, kami. Ay, yashang. 25 million kami bor, mana 05. Qiziq o'rasizlar. Moskarotkalari zo'r, avtoriyamaydi. Elektronika zajigana. Zajigana elektronika, 3 motor o'rtoqlar. Rasxod yo'q, xudo xolasi. Rasxod yo'q. Zadni moskarotkalar yaxshi. Temir gaz. Motorda mashinaning o'zini endi kraskalari bor, ha? Bor, bor. 70% kraska. 70% kraska. Tomda qas. Xo'p. Shumka bo'pti. Shumalizatsiya bo'pti eshiklar. Shumka bo'lgan, ko'ringlar. Mana. Sijenalar, mana bari bor. Maytaxona endi ishlaydimi, yo'qmi? Men maytaxonda yangisini qo'yib olasizlar, agar. Juda ishlamasa. Bu 80 talimi acaba? 80 talik temir yazib bo'lmagan mana. Zapaskasi yo'q, ha? Zapaska yo'q. Yo'q, zapaska yo'q. Benzin baki yo'q. Yo'q. Ha. Benzin yo'q. Bo'ldi. Acaba 25 million kam bor deyapsiz? Qancha qilyapti bozor sir bo'lmasa? 20 million. Sotmayapsiz? Yo'q. Ha? Oz qoldimi, xudo xolasi? Ha, oz qoldi. Yechib yetmay qolsa o'tib beramizmi? Nima variant qilib beramizmi? Qilib beramiz. Bering telefon raqam. 94 94lik 221 221 5504. 5504 telefon qilib olsalar, ismingiz nima ajoyib? Muhammad Ali opa. Muhammad Ali. Emi bormi? Bu advors bo'lsa bozoringizga bersinlar. Xo'p, navbatdagisi o'rtoqlar 06 Ijevsk Suborkadan. Bu aka tirikchilikmi? Yo, o'zingiznikimi? O'zingizniki. Yaxshi. Yiliga nechchi ekan bu? 89-yil, VAZ 2106. Nima deysiz mashinaga? Nimasi bor, nimasi yo'q? Eng kraskasi bor. Ha, kraskasi bor. Kraskasi bor. Gazga benzin yuradi. Yurib turgan mashina, xudo xolos, ha? Xo'p, shu yoqni shuni ochsak. Mana motorlar o'rtoqlar, unaqa bozorga tayyorlamaydi. Icha motori nimalar xijolat bo'layaptilar. Endi mana shu mashina, to'g'rimi aka? Motor nima deymiz? Nechchi motor ekan? 11 motor o'ziniki-a. Yaxshi. Bu antifriz suv. Antifriz. Antifrizda. Muammo yo'qmi motorda, xudo xolasa? Shunday yurmagan xolos. Akkumulyator ham qiynamayapti ertalab. Akkumulyator yaxshi. Yaxshi. Xadovoy, korobka. Hech nima muammosi yo'q. Yaxshi. Mana balonlarimiz rabochi balon ekan o'rtoqlar. Yo'q, orqalar yangi-da, orqasi yangi ekan, oldi rabochi balon o'rtoqlar. Xo'p. Shunka bo'lmaganmi bu? Yo'q, bo'lmadi-da. Ushlab turingchi eshigida. Xo'p. Sijenalar, mana ko'rishni necha pullar kiydirilib, chiroyli qo'yilgan, linonim bo'lgan bo'liklari bor. Yaxshi. Mana rul nima ekan bu? Nexia'nikimi bu? Yo, Lacetti'niki shekilli. Nexia'niki. Nexia 3-niki, ha? 2, Nexia 2-niki. Nexia 2-niki. Xullas, mashinaniki, ha? Yaxshi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sizsiz, yaxshimisiz? Rahmat aka, rahmat. Ko'ringlarchi. Xo'p, kolonkalari bor ekan, magnitofonlar ishlaydi, xudo xolasa. Bo'ldi. Gaz balon nechta bu? 70talik. 70talik temir gaz balon. Mana, kraskalari ko'rib turibsizlar. Bor deyapti. Ochvaring uchun. Qatorga bosish kerak ekan. 70 talik temir gaz bor. Surovga qanaqa bu? Dokumentni ko'rish, ha, gaz benzin yuradi. Dokumentni ko'rish kerak. Xo'p. Zapaskalar bor, ha?
nasos va taglarini ko'rib turibsizlar. Suv og'inib ketmasin. Xullas, motorlarni ko'rsatdim. Aka, puliga nima dedik? Xudo xolis sotib yuboringlar aka. 2200 ham bor deyapmiz. Narx kelganda endi. Anaqa demang. Xudoyi. Qancha ketdi xudo xolisa? Qancha so'rayapti, sotmayapsiz? 1.5 so'rashdi, bermadim. Bermayapsiz. Oz qoldimi? Ha, bor. Yo, 1.5 ming narxga ketaveradimi? Dicha qo'shilsa bo'ladi. Dicha qo'shiladi. Bering telefon raqam. 94lik. 94lik. 300 01 01 88. 88. Ismingiz nima aka? Jahongir. Jahongir aka murojaat qilsa, dokumentda muammo yo'q, ha, xudo xolosa. Qani qiziqqanlar bo'lsa, kelishib olaverasiz. Uy qayda sir bo'lmasa? Kosonsoy. Kosonsoy, mashinasiz. Bozoringiz bersin aka. Rahmat, ha. Xo'p. Shu. Qiziq bo'lsa-da. Bay bay bay, o'rtoqlar ishqboz bo'lib qoldim buni ko'rib. Bizga e'tiborni ber, mehrni berishibdi. Aka, yiliga necha bu? 78 aka. 78-chi yil. Men qarang, o'zingiznikimi 4 sentga tirikchilik. Oka, pasiyanni tayyorlab sotaman. Ha. Demak, siz o'sha nima deydi, ustasiz. Xullas, nima kosmetikalar, ha, chiroyli qilib, ha? Yaxshi. Kaltak yo'q mashina. Kaltak yo'q mashina. E, maladets. Hozir ustasi bo'lsa kelib ko'rib olaylik. 07 o'ynagan ekan bir qarashda. Pakoylar rang jonadigan chiroqlarimiz. Chumka bo'lgan, ha, aka. Chumka bo'lgan, maladets. Manolari ham, ha? Voqlaslar. Bu bormidi o'zi, yo qo'ydingizmi? Chiroyli turar ekan, ha? Tak. Mana ko'ringlar, balonlari ham cho'tki ekan. Xudo xolos, aka, ataylab orqasi cho'ktirilgan, ha? Shunaqa orqasi sal cho'ktiriladi, chiroyli tursin deb. 15 balon hammasi. Hammasi bir xil. Hali uzoqdan ko'rganimga hozir mana nima bo'lganiga cho'k cho'ktirilibdi hali. Cho'ktirilgan hissi bo'lgan, ha. Aha. Ko'ringlar mana. Puliga qancha aka, puliga? 2.5 ming ham bor. 2.5 ming ham bor. Sustenas mana yaxshi. Bitta salonga kiraylik. Mana shumka bo'pti. Опа. Опа, qani bismillah. Dinoniyim. Опа, mana sidina qaysi mashinaniki aka bu? Mercedes sidina. Mercedes kerak-a, quchoqlab oladigandan ekan-da. Tomlardalar ham. Ey, afifkalar qaranglar. Zo'r gap yo'q. 06 torpeda ekan mana. Magnetofon qo'yib olar ekan sizlarda. Kolonka magnetofon, ha? Qo'yib olsa bo'ldi. Bu gaz baloni bormi? Yo'q, aka bu. Sen ham o'tadi benzin. Ye, prioramı. Partneni ko'rmay berganmiz, kez o'tmasdan. Bu motorni usilini qilganmiz, deyapsiz. Usilini qilingan. Ha, yaxshi. 0.7 tana ko'rinmasi, 3.7 motor. 3.7 motor ekan o'rtoqlar. Birida 210 smartfonni berilgan, o'tishlari. Benzin. Xullas, haligi xana xunu mashina emas deydiki. Har taraflama. Ha, xullas, seriyozni roqding haligi. Xullas, mashina motor kuchli, ha, aka. Qancha ichar ekan, bir sinab ko'rdingizmi? 112 ta ichadi. 100 ga 12 ta deydi ekan. Motor kuchli. 12 ta esa. O'sha jentralar ham shunaqa yeydi o'zi, ha? Yaxshi. Xullas, mana shu mashina o'rtoqlar 2.5 ming kelishtirib beriladi, aka. Naq pul bo'lsa 2 dan tushib berasizmi, aka? Yo'q, 2 ozdan oshiradi. 2 dan oshiradi. Bo'ldi. Yetmay qolsa-chi, aka. Azmas 300-400 dollar yetmayapti. Biror oy variant. Biror oy qilib beraman. Bo'ldi. Bering telefon raqam. 90lik. 90lik. 752. 752. Ha, 33-66. 33-66. Ismingiz nima edi, aka? Rahmatilla. Rahmatilla aka, murojaat qilasizlar. Dokumenti joyida. Ha, mana narsa. Hamma yo'q bo'ldi. General nishera bitadi do'k. Hamma yo'q bitadi. Bozoringiz bersin, aka. Sizdagi mana ko'ringlar. Gaplashuvdim ularga shunaqa. O'rtoqlar, mana 06, aka. 1983-yil. 83-yil. Aka, bitta aytaylik, puliga necha pul deyapti? 2000 deb turibdi. Hozirni o'tib beraman. 2000 kelishtirib beriladi. Kamchiligi nima, aka? Kamchiligi shu kuzovda chaqa chuqasini terish kerak. Kuzov xolos, ha? Kuzov xolos. Kuzov. Motor 213. Bu kuchli motor bo'ladimi? Kuchli motor bo'ladi. Bu Nexia Lacetti Gentra ham ola olmadi. Maluba ham ola olmadi, kalta masofa. Ye, mana, ha. Tezlanish zo'r bunda. Tezlanish qo'zg'alishi. Oborot tez ekan-da, aka. Yo'q.
akümülatörleri yenge. Şu kuzu bir de çaka çukasın kiriş gerek olur. Salonları. Önün daha kalçırlarda. Kuzu bir de tomdan pastırı kiriş gerek. Salonlar özü 06'da, salon 07'de. 07'de. Sizler öyle mersi ki. İnamarka koyuştu. Tablo ne yakın ki? Keşkolun zor yanaktı. Bu yanaktırıp da oldu. Ha yanaktırıp da. Keşkolun. Ya sidineler çeke. Sidineler. Aysın maşallah ki. İnamarka ne? Salamu alaikum. Oturarın ya, oturarın. Oturarın. Barları var ki. Magnetofon. Tablonu koruyla. Kurun yapmışlar ki. Magnetofonları var. Sırtı iken ortalar polik bana şu taşkı iken de maşallah taşkı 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 şimdi bizi vaktimiz olur balonu temer benzinli yurada emiliyatırı var gaz benzin o benzinli hem gaz gem yurada gaz gem yurada 65'ten mi işte 65 65 derek temer şu şapkın içi işe gündem takip içi haki takdar haki yakışı yakışı gene takdar yakışı bir çık karav kere üstü gel hadı oyları çeke hadı oyları hem zor tek Gittu mosta. Hala orta ola videoda var kursuyla. Çıkarın cevap doğru. Aha, olur ha. Juda bo'kiradi degan ovoz, ha? Yaxshi. Bo'ldi aka, qancha 2000 deyapsizmi aka buni? Kelishtirib beriladi. Nima bo'ldi aka, bozor qancha qildi? Sir bo'lmasa. Bozor 1700 qilgan. Bozor emas, o'zimiz. Sotilmayapti. Sotilmay turibdi. Yili nechchi buni? 83. Ammo balonlari ham robotchi, ha aka. Balonlari ham robotchi. Ketaylik. Shunaqa. Bo'ldi. Qani bering telefon raqam aka. 90lik. 90lik. 750 bor. 750 bor. 7722. 77 22. Aka, isminiz nima edi? Muhammad Olim ismi. Muhammad Olim aka, bozoringizni bersin. Rahmat aka. Dokumentlar nima qilamiz? Dokument xohlasa afon, xohlasa kenaman. Motor almashga muammo bo'lmaydi aka. Motor nima? Ruxsati bor dokument. Bo'ldi. Bozoringizni bersin aka. Rahmat. Xo'p, o'rtoqlar, mayda 07 bor ekan. Xo'p, yozib qo'yishdi 07 sotiladi. Injektor 2007 yil, ha? Yaxshi. Benzin, metan, ne metan mı işte? Kimdi ki özü? Sizde? Evet, temir, ha? Yakışı. 6 motor. Daha, ha? Böyle 3 motor. 3 motor. Bu ne ama? Etin yine klasik yapsın, ha? İşte, böyle taş kısta bu. Taş kısta bu. O zaman böyle olası yok. Bu oldu. Onda orta toza mı? Onda orta toza. Diske tayyor olası. Diskalarda, Mers diskalar koyuyorsunuz ha ki? Ya, o şey Mers ki, ha? Yapıyor. Balonlarını koruyla balonlar. Green Max'tan koyuluyor eken. Yakışı. Tak bu kursat koyuluk. Bu şunka bu gel mi eke? Bu. Bu ortalar alı ki. Aksanata. Turgan Yüksel. Gözü korunmayan. Eğer. Tek kısa zor kursa gerek. Bu da olsa. Şunka bu gel mi? Zikar bakı oylardan falan. Tak şimdi salonunu açsak salonları. Mezak bu. Sidinalar, çihollar. Pioner bu yağa. Tak, 55 bin. Bu prabege kanaka ekin hake? Bir kırık mı kan prabege? Prabege ne? 55 bin türüp diyor, 55 bin kançada çoğu 155 bin yürüp diyor. Ha. Işıkları yakışı, bu da kalırsa. Nima deysinler? Bu da kalırsa bunu yolu da verirsin, bana satılıp gitti. Gazı 80 tane dediniz de, ha? 80 tane yok şey, uzun rağı. Zapas gazı var. Benzinle yürürken. Ne var diyorsun lan? Keler ülkeler. O var, özüyle mi yürürken bu? Ha, ya trikçiliyim hake. Yolu da kapatın ya, kes otuvar edin. Otuvar mı? Ha. 5000 aytdi o, endi ozgina kam bor. 5000 ozgina aka. Naq pulga to'r pul ketadi aka. To'r pul 45 TL'ga ketadi. 4.5 bo'lsa ketdi. O'rtoqlar mana naqd aytyaptilar. Shu, bering telefon raqam.
94'lik. 94'lik. 246. 346. 20.00. 20.00. Telefon kurulmasından ama. 07'den çok kısa gerek olsa bana. Benim isminiz ne miydi? Anas Mange. Anas Mange. Anas Mange. Anas Mange. Herkese basarızı görsün ha. Evet. Rahmet ha. Belki miydiler? Joy'da adı. Hemen Joy'da. Vallahi. Ortalar mı? Şimdi daha nakı bol yaptı. Şimdi kamu var. Tur yarımlar gibi. Bana biri var ama değil de yaptı. Ama ötken sefer 07'lerde koydum. Tankıda uzayan cüde kopu hep gitti. Bırakırlar bizi deyem söküp çekilerle gibi. Kımmat, kımmat. Kımmat doğru. 5000 kımmat. Lakin ne kılıyorduk? Nark ne var? Şuna kabul yaptı. Doğru. Benim şu fikri koçlamam. Maşinler kımmat. 07 bazaram kımmat diye yaptı. 5000, 6000. Doğru. Nexi 2 verirdi. Buna verirdi. Lakin 07'ler ne dedi? Ali yine maşa da hada boy. Modadan kalmaydı bu maşa. Nam qarab tursa qana qilib qaraysan. Xullas o'rtoqlar, narxni men qo'ymayman. Shunaqa narxlar bo'lyapti. Albatta, kami bor, kelishiladigan narsa 5000 deb, balkim 3500 ga berar, balkim. Shunaqa kelishga bog'liq o'rtoqlar, shu fikrini aytib ketish baqada. Bozorda aylanib ketyapmiz biz. De, menga yoqqan mashinalarni ko'rsatib ketaylik. Buni menga yaxshi ekan. Tamam, özür dileriz kendisi. İyi kadar. Şu aşın yağın kuşları birin kanka. Kaç sene? Aşının burnu. Nöle olduğunu. Oldu, oldu, oldu. Başı oktu ya. Sizde kararınız oldu mu? Çok güzel. Uzak olası Ujevski Suborg'u iken. Vazi Gabur 06. Ake, bitti yeni mahtan ki başına ake. Kulu ne ettin ki? Kulu 2400 kem var. 2400 kem var. Ana endi gapir. 88. 88. Temir balon. Hop, nech talik? Gaz motor ya. 80 talik. 80 talik temir gaz balon aka o'rtoqlar. Gaz ruxsati bor. Aka, endi kraskasi bormi? Kraska qo'lda asojit qilingan. Asojit qilingan. Bo'ldi. Mashina tayyor. Bo'ldi. Yo'g'ini tekshiraveramiz do'stlar. Ho, bir qarashimda 07 oynay qilinibdi aka. Sumka bo'lganmi? Sumkasi yo'q. Sumka. Bo, sumka bo'lgan. Oy, uzr. 3 motor ekan, bu antifrizda. Suvda. Suvda, yaxshi. Ko'ringlar. Bo'ldi, bekitib. Tak, shuni salonni ochsak. Yaxshi. Yaxshi. Mana sidini aka o'ziniki emas-a bu? Yo'q, 08 deydi. Yuvchi olsin. 08 iki quchoqlab olar ekan-da. Vay, maladets. Bor aka, deyaptilar. Qiziq, qiziqdinglarmi? Qiziqqa musilar. Mana narxini so'rab oldim, bu yog'ini kelishaverasizlar. Mana bu yog'i ham shunka bo'lib qo'yibdi, tayyor. Tayyor. Nechta dedingiz? 65 ta ekan. 65 ta. 65 ta. 65 ta. Pulini nech pul dedingiz? 2400. 2400 ozgina kelishtirib beriladi. Naqdga sotdi. Naqdga. Bering telefon raqami. 91lik. 91lik. 264. 364. 9400. 9400 telefon qilaverasizlar. İsminiz nima edi? Muhtor. Muhtor aka, boshqa. Aka, dokumentlar joyida? Muammo yo'q deb. Bozorsizmi? O'rtoqlar 18 million ozgina kelishtirib beraman aka, deyaptilar. Temir balon. Temir gaz balon. Nech talik? 90 talik. Vaz 21 010 bor. Ha? Xo'p, nima kamchiligi bor, nimasi yo'q? Tayyor. Tayyor, xudo xolasa. Motorlari yaxshi. 11 motormi bu? 01 motor bo'ladimi? 11 motor bo'ladimi? 01 motor, ha? Yaxshi. Bu ham suvda aka. Ha, suvda. Yaxshi. Xudo xolasa. Motorlar ya, salonni ochamiz, tapetkalar o'ziniki o'rtoqlar mana, linonim. Sidenaga chexollar kiydirilgan, ha? Mana shu mashinaga fotologlar yaxshi mana. Tepa tomlari. Tak, mana rullar. Xudo xolasa. Qara, kalamkalar ishlaydi aka? Ishlar, Boba, osilsin, innovatsiya-ku. Xo'p. 90 talik temir gaz balon ekan bu. Gazga ruxsati bor. Xohlasa haddi bo'ylar yaxshimi aka? Mashina minishga tayyor. Bo'ldi.
18 milyon yine kim var ki? Az günü ütübe vermiş ha. Hareketsiz ütübe vermiş. Nerede 15 eken de ya bu ya. Ha, 15 verse benim ki tora da. Ha, kete yeri. Yerin telefonu ha? 82. 91'lik. 91'lik. 364. 364. 94.00. 94.00. İsminiz? Muhtarcan. Muhtarcan Akbar Marzoz. Eke bazarınızı bensin de. Aha. Dokümeti zor ha bunu. Muamma yok. Kıllar bilinme. Tek. Ne maşın olsaydı yine? Maşına ko. Telli uğraş. Telli uğraş. Vav. O kimden ha? Gel hele. Neyle mi bunu kursun? Yılıge ne için bunu? 76. Bu 011 ha? Ha 011. 011. 01 ga o'xshab ketar ekan. Xo'p, 76-yil o'rtoqlar ko'ringlarchi. Tak, 01 motor bo'ladi o'zininki. 11 bor. Yaxshi. Ko'ringlar. Bu kraskasiga nima deymiz aka? Kraska sirapman aka. Sepilmagan? Yo'q. Yaxshi. Puliga qancha debardik aka? Pulga qancha ekan bu? Pul 2 yarim ekan, ozgina ekan. Kelishtirib beriladi. Ozgina bu. O, mana uzunikimi buni? Mana uzunikisi kelagach. Radnoy mashina duramiz. E, molodes. Ehe. Etnolari bor aytib beraman. Mana o'zini sijinasi o'rtoqlar mana. Mashinada chiqqan ha yoki yidirilgan aka bu? Mashinada chiqqan. Voy molodes, gap yo'q. Ana. Bunlar ne şeyler ya bunlar? Geziyor, neyse. Ake bunun keltaki yuva, keltaki yuva mı şu an? Umumen keltada gelmez ya. Bütün ha? Ne? Bir sonra bu oraya. Hadi gezem onunla mı gelin, beyze. Burası Radnoy ortalar. Ateyle belki bu Ali ne var diye. Bir de çuroyla asujit ki kırası ki kuşak zako ne açıla diyor. Rabno ile gidiş maşinde kopuyor gelsin de. Tayyar bana kuru asın de belki. Vay mala deniz. Bas. Oğlu tayyar yan kuşat kuru. Kuşat kuru ya. Tayyar yan kuşat. Çeviri de atıyor. Benimce Uzbekistan'da kub. Rabno şu 011'larda zorlardan şu denegeden, butunudan çıkardı diğerler, kadar diğerler bu se. Kuruyorlar. Ana. Lütfen. İkiyim. Ana zapas kese. Maşı dam kırat ha? Aptiçka. Oo. Manosun uzila koy gelsinler ha? Ne yapıyor? Manosun mu manosu? Var ya. Avarini holatdagi sivitlarni yo'qolib to'rlasi edi, buzilsa. Yo'q. Shunaqa narsalar ham bo'lgan aka. Zo'r. Pulini 2000, 2.5 ming kelishtirib beriladi. Qadovoylari endi aka kamchilik so'ramay qo'yaymi? Qadovoy qism hali orqalar almashmagan. Yo'q, molodes. A telefon raqamini tezda bering aka. 88 88lik 270 270 68 68 68. İsminiz nima aka? Bahodir. Bahodir aka, shu naq pul bo'lsa, qiziq tanlab bo'lsa 2 dan tushib berasiz. Yo, 2 so'm. 2 tepa. Yetmay qolsa-chi? Hisob uchun. Yo. Olaman mashinangizni, xudo xolosa. Aka, chichi yetmay, 1-2 oy variant qilib turasiz. Yo, variant yo'q. Bo'ldi. Dokumenti zo'r ha? Bo'ldi. Xudo xolosa, aka 1-2 kunda video chiqadi. Ungacha sotib olmasangiz, mana xudo xolosa bozoringizni bersin aka. Rahmat. Zo'r ekan to'g'risi. Mashin Vaz 2104 qidirganlar rasa ko'pida aka shu furgoncha deydi. Shunaqa da endi ha hali. Yili necha aka? 2012. 12. Yet. Injektor. Assalomu alaykum aka. Bitta aka qidirib yuribdi shu yil yangilardan. Injektor bu. Voy molodes. Shunaqa qarab binadagi. Aka kraskasini ayting. Kraska bir 30% deyaveradi. 30% bor. Xo'p, injektor motor ekan o'rtoqlar. 6 motor ekan ha, eng qizig'i. Zavod chiqib shunaqa chiqardi-da, to'g'rimi? 5 ta bekorobka. Bu propanda. Propanda. O, gap yo'q. 5 ta bekorobka o'rtoqlar.
Hop, bagajcılar. Bu özeneki mi ya kuval bilmem ki? Bunu dokumentanlı bagaj. Dokumentanlı bagaj. Aha, bu oldu. Original bankin telefonları. İşte gidin şap turun çeke. Oynaylar bana knopka iken. Yani. Tuttu oynakam şu çıkardım. Magical kultiyam var. Magical kultiyam var. Sidinalar bana. Ulaş, özeneki de indi bana şey. Zavodskoy ya. Tag, bana tagim. Yani şey Zavodskoy. Ortalar bana rullar. Maladies. Pioneer. Turakan narhı. Aka probegi qanaqa shu? 87 ming ko'rsatyapti. Yo, ikkinchi kurs. Ikkinchi kurs. 187 mingga varib. Injektor da. Ha, injektor. Eshiklari ham yaxshi. Mana siz chiqib ketibsiz, endi buni to'g'rilab qo'yishadi, xudo xolosa. Mana shu mashina. Meli sizga yo'qdan. Avto shahar aka. Avto shahar. Hozir kapron nechtalik aka bu? Ya, propan. Propan 48 talik, ha? Qancha yurasiz shunga aka? Damniga 500-600 gacha yuradi. Shahar ichiga 200-200. Ha, mana tabletkadan, ha? Tabletkadan. Mana o'rtoqlar. Gap yo'q. Bu kolonkalar ishlaydi aka? Ishlaydi. Bu xadovoylar ham yo'q, yaxshi bu xadovoylar yaxshi. Zadnimasi ozgina ovozi bor. Zadnim bo'lsa, mana ozgina ovozi bor. Qiziqqanlar bo'lsa, mana ovoringlar bu yil yangiroq. Nima deydi, ko'p ham chiqavermasa kerak. Pulni necha pul dedingiz? 4000. Kelishtirib beraman. Hozir yana kelishtirib beraman. Bozor qildim aka. 32 qilib sotmayapsiz. Bering telefon raqam. 91lik. 91lik. 760. 760. 66. 66. 00. 00. Ismingiz nima aka? Abdulla. Dokumentlari yaxshi? O'zim nomimda. 2012 dedingiz-a? 2012. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, o'rtoqlar 06 bor ekan, o'zimizdan ekan, xudo xolosa Mingbuloqdan, mana Jamashuyda. Jamashuyda mashinasi mana. Xudo xolosa. Aka, yiliga nechchi buni? 82. 82 yil. Xo'p, mashina sostenasi qalay ekan? Nima kami bor, nimasi yo'q? Bitta ma'lumot berib yuboring menga. Rasport yaxshi, yurish. Rasport qilmaymiz. Rasportda gaz kuyilsa bo'ldi. Rasportda gaz. Gaz qo'yilsa, gaz kuyib minsa bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p, podkrilnik, balonlar yaxshi. Oynalarimiz mana 07 ekan, Baku o'ylar mana Easycar'dan qilingan. Kraska qanaqa? Kraskasi. Tomdan pastda. Tomdan pastda? Yaxshi. Shuni ochamiz. Linonim. Oh, rullar ham. 07 dan ekan. Linonim Pollux sidini chexol. Mana shu mashina ekan. Magnitofon kolonkalari bor mana orqada. Xullas mashina shinamgina, ixchamgina, tepalari butun yaxshi. Xudo xolosa mashinani kamchiligi yo'q ekan. Yo'q. Bo'ldi. Nima bu gaz balon? Nechta? 80 ta. Temir 80 talik ekan. Zapaskasini yangi olaveradi gaz. Ya yo'q, uyda yo'q ha? Yo'q, hozircha yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi. Zapaskasi yo'q ekan mana o'rtoqlar. Aglar, xadovoylarda ish yo'qmi? Yo'q, xadovoylar yaxshi. Endi bitta qilib aytdilar, gaz quysa bo'ldi deyaptilar, ha? Quyib minilsa bo'ldi. Ramalar butun, xudo xolosa. Yo'q, xatodan ko'rsatib olaveradi. Endi chiroyli qilib pulini ayting, sotib olaveradi aka. Ha. Yengilroq qilib o'sha o'zimizchalik aytaylikchi. Xolos siz bo'lishini ayting, internetda ko'radi. O'shanga qarab telefon qiladi. Mashina kamiga sotmayman dingchi? Yo'q, endi kesib qo'ymaylik-ku. 25 ga. 25 million. Millionga? 25 million kami bor. Ha, Nexia bo'ladigan bo'lsa, ustiga kelishaveramiz. Nexiaga barter qilib, razinsasini kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Nima 20 bo'lsa ketdimi? Telefon qilasizmi, gaplashamiz. Kelishamiz, ha? Bering o'sha telefoningizni. 94. 94lik. 507 28 29. Ismingiz nima? Abbosbek. Abbosbek aka, murojaat qilsam, aka. Bozoringizni bersin-a? Bozor, ha. Yo'q deyapsiz. Bankdagi